referral, ya'ni do'stlarimiz taklif qilsa ham ulardan mana shuncha miqdorda, ya'ni bitta do'stimiz taklif qilsak 8%, u do'stimiz ham do'stini taklif qilsa ana shu do'stidan 5% hamda 2% miqdorda pul kelib turadi. Shu sababli do'stlaringizni taklif qilsangiz ham yaxshigina daromad olishingiz mumkin. Hamda Telegram manzillari bor, qandaydir savolingiz bo'lsa mijozlarga xizmat qilishga o'zishingiz mumkin. Okay qilamiz va bu saytga hammasi o'zbekcha, qiynalmaysizlar. Hamda buni men video qilishimdan maqsad ko'pchilik so'ragani hamda ko'pchilik savol bergani sababli video qilyapman. Yana kommentariyada negativlik qilib bitta saytni 100 marta video qilasam u bu deyish kerak yo'q. Buni ham to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Endi esa to'laydigan narsani video qilish kerak, chunki to'laydigan narsani ko'proq insonlar bilish kerak. Demak, hammasi o'zbekcha. Bir narsani aytib o'tmoqchiman, VIP hududini ko'rsataman birinchi navbatda. VIP hududini bir marta bosadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. Biz birinchi kirganimizda VIP 0 da bo'lamiz. VIP 0 da va har bitta vazifa uchun 1350 so'mdan olamiz va kuniga 3 vazifa bajarishimiz mumkin. Lekin bir tomoni ham bor, VIP 0 da biz uzoqi 30tagacha vazifa bajarishimiz mumkin va 30 vazifadan so'ng biz hisobimizda taxminan shu 45 ming atrofida pul bo'lib qoladi va ana shu 45 ming atrofidagi pulni biz yechib ololmaymiz. Tushunyapsizlar, lekin yana bir zo'r yo'li bor. Men sizlarga o'rgatadigan narsam, ya'ni biz VIP 1 ni olishimiz, ya'ni depozit kiritib VIP 1 ni olishimiz. VIP 1 ni 100 ming so'm depozit qilib olishimiz mumkin va 100 ming so'm depozit qilgandan so'ng bu saytda o'zida sarmoyasiz ishlagan 40 ming 45 ming pulimiz ham turadi. Ana shunga plus bo'lib 100 ming so'mimiz ham turadi. Va 100 ming so'm kiritgandan so'ng ana shu ikkitagina vazifa, ikkita emas, bir uchta vazifani bajarib bo'lgandan so'ng jami pulimiz 50 ming so'm atrofida bo'lib qoladi. Sarmoyasiz ishlaganimiz, mana bu VIP 1 dan ko'proq ishlaganimiz. Xuddi shunday qilib 100 ming so'm depozit qilib, o'sha kiritishimizni o'ziga biz bu saytda ishlaganimiz bilan 50 ming so'm pulni chiqarib olamiz. Qolganini esa to'plab yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Agar men buni birinchi video qilganimdan boshlab ishlab kelayotganlar bo'lsa, hozirgacha yaxshigina daromadga kirishgan bo'lardi. Shu sababli hali ham vaqt bor. Demak, men hozir bunda 300 ming so'm depozit qilganman va VIP 2 ni olganman va men hozirda kuniga 2200 so'mdan 6 ta vazifa bajarmoqdaman. 6 ta. Bu jami 6 shu 15 ming atrofida bo'ladi. Bir kunda 15 ming atrofida pul ishlayapman. Bu juda ham yaxshi, yomon emas. Hamda sarmoyasiz 1 yil. Bunda 1 yil pul ishlashimiz mumkin. 1 yil, 12 oy. Hech qanaqa bir oylik yoki boshqa bo'lmaydi. 1 yil ishlashimiz mumkin. Shuning uchun yaxshilab depozit qilib pul ishlab qolinglar. Endi esa qanday qilib depozit qilamiz? Depozit qilishimiz uchun bizga OK qilamiz va bu joyda qayta zaryadlang degan tugma turadi. Ana shuni ustiga bir marta bosamiz depozit qilishimiz uchun va bu joyda bank kartasiga o'tkazishimiz mumkin hamda minimal pul kiritish 100 ming so'm. Mana bu joyga misol uchun yangi kirganlar bilmasligi mumkin, o'shaning uchun yozib qo'yamiz. Misol uchun 100 ming so'm depozit qilishimiz uchun hozir zaryadlangni bir marta bosib, bizga karta raqam berishadi. Ana shu karta raqamiga, mana bu karta raqamiga biz pul o'tkazishimiz kerak bo'ladi va pul o'tkazganimizda biz mana bu joyda qanchaligi ham yozilgan, ya'ni shu 100 ming so'm pul o'tkazib, skrinshotni yuklash tugmasi orqali skrinshotni tashlaymiz va bo'ldi, bizga 30 daqiqa ichida pul kelib tushadi. Agar kelib tushmasa, bu saytda o'zini mijozlarga xizmat ko'rsatish menyusi bor. Ana shu orqali biz mana bu yordam markaziga yozsak, bemalol pulni tushirib berishadi. Hech qanaqa yolg'on bo'lmaydi. Hamda bunda qanday qilib vazifalarni bajaramiz? Vazifani bajarishimiz uchun biz mana bu joyda VIP tugmasi turadi. Ana shuni ustiga bir marta bosamiz. Va men hozir VIP 2 ni sotib olganim uchun men kunlik vazifa 6 ta bo'ladi. Agar sarmoyasiz ishlaydiganlar bo'lsa, kunlik vazifa 3 ta hamda har bitta vazifa uchun 1350 so'mdan beradi. Men hozir VIP 2 ni ustiga bir marta bosaman. Va bu yerda Facebook, YouTube hamda TikTok orqali pul ishlashingiz mumkin. Menga YouTube quli, YouTube ustiga bir marta bosib, mana bu joyda qabul qilish 6 tani qabul qilib olaman men. Bu saytga ishonaveringlar, 1 million, 2 million, hattoki 6 milliongacha pul kiritayotganlar bor. Ishonishmasa hamda bu sayt ko'p ishlashiga garantiyasi yo'q bo'lsa, ular kiritishmagan bo'lardi. Men ham 300 ming so'm depozit qilganman. Hozir endi bittasini boshlashni bir marta bosamiz. Va bu joyda bizga silka berilgan, videoni silkasi, shuni ustiga bir marta bosamiz. Va bizga mana video chiqdi, ana shuni ustiga bittagina like bosib, kanalga obuna bo'lamiz va biz bu joyda screenshot qilib olamiz.
Mana screenshot bo'ldi. Endi esa saytga qaytib, tepada rasm yuklaydigan joyni bir marta bosib, bu joyda galereyadan rasmni yuklab olamiz. Va topshirishni bir marta bossak, bizni hisobimizga 2200 so'm mana. Muvaffaqiyatli topshirildi, 2200 so'm pul o'tdi. Endi esa ikkinchisini. Xuddi shu tarzda 16 tani hammasini bajarib olamiz. Va mana men hozir 6 ta vazifani bajarib bo'ldim. Endi esa bu joydan chiqib, biz pulni hisobimizga tushganini ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu joyda 2200 so'm pul tushgan. 2200 pul to'lab bermoqda. Bemalol ishlab qolinglar do'stlar. Men referral taklif qilganim uchun har bittasida 27 so'mdan. Bu juda ham kam, to'g'ri tushunyapsizlar, lekin shuncha miqdorda pul kelib turmoqda. Shu sababli do'stlaringizni ham taklif qilishingiz mumkin. Do'stlarni taklif qilishsa, men bu joyda ko'rishlar mumkin. Ulashishni bilmaysan, do'stlarga ulashishni bir marta bosib biz mana shu yerda taklif havolamiz orqali do'stlarimiz taklif qilsak, ulardan ham daromad kelib turadi yo'qdan ko'ra. Hamda agarda do'stlarimiz taklif qilsak, ko'proq ham pul ishlashimiz mumkin. Shu sababli taklif qilib qolinglar. Endi esa biz VIP'ni sotib oldik, pulni ishladik. Endi esa qanday qilib yechib olamiz? Yechib olishimiz uchun biz bu joyda hozirda mana hisobimda ko'rishlar mumkin 860 ming so'm pul bor. Hamda VIP darajam 2, vazifa kunlik 6 ta va 6 tasini bajarganman. Hamda endi esa biz qaraylar, qanday qilib pul ishlaymiz. Bu joyda aytibdi, hozirda men jami 7 million 300 ming pul ishlaganman. Bundan deyarli ko'pi jamoa, ya'ni do'stlarim taklif qildi. Buni ham to'g'ri tushuninglar, chunki men shu darajaga yetib kelganimcha 1 yil 2 yil vaqtim ketgan. Va endigina mana shunday darajaga yetib keldim. Sizlar meni orqamda ishlaydi. Yo'q. Sizlar bundan ro'yxatda o'tganinglar sizlarni pulinglarni menga bermaydi. Bu sayt o'zi pul beradi, tushunyapsizlar? Sizlarni sizlarga o'rgatganim uchun menga pul to'laydi bu sayt. Menda hech qanaqa saytga aloqam yo'q, boshqam yo'q, lekin men do'stlarim taklif qilganim uchun pul to'lamoqda. Shuni ham to'g'ri tushunyapman. Men sizlarni pulinglardan olmayman hech qachon. Pulinglarga qarab ham qo'ygan jo'tim yo'q. Xuddi shu tarzda xullas. Endi esa bir narsani pulni yechib olishni o'rgataman. Buning uchun mablag'larni olib qo'yishni bir marta bosamiz. Men hozir ko'rishingiz mumkin, mana shu 3 marta pulni yechib olganman. 1 million 200, 1 million 600 979 deyarli 1 million 3 marta pulni yechib olganman. 100% tushgan mana muvaffaqiyatli. Agar tushmaganda men video qilmas edim. Shuni ham to'g'ri tushuninglar. Agar pul ishlamaganda men video qilmasdim. Keyin pulni olib qo'yish uchun mana bu joyda mablag'larni olib qo'yish tugmasini bir marta bosib, shunchaki yechib olaverasizlar, lekin men hozir yechib olmayman. Ozgina ishlayman hamda USDT yoki bank kartasiga yechib olishingiz mumkin O'zbek kartaga. Hamda pulni yechib olish uchun 6% miqdorda komissiya ham olib qoladi. Keyin bir narsa sizlarga maslahat. Men bu saytga pul kiritinglar deb aytmoqchi emasman. Men shunchaki eslatmoqchiman. Agarda bu saytdan pul ishlash uchun, ko'proq pul ishlash uchun depozit kiritish kerak. Qayta zaryadlang. Ko'rsatganimdek, hamda bu joyda xohlaganingizni kiritasizlar. Misol uchun mana bu joyda narxlari yozilgan. Oldin bir Tesla Mediami degan sayt chiqqanda men uni video qilmaganman. Lekin video qilmaganimga afsuslanganman, chunki ko'pchilik aytgan, rasa yaxshi pul ishlab oldim yopilguncha degan. Lekin yaxshi pul ishlab olishgan. Qaranglar, 300 ming so'm depozit, 100 ming so'm depozit, 800 ming so'm depozit kiritish kerak xolos. Ko'rasizlar, javonaga katta million pul emas. Lekin bu ham majburiy emas, o'zingizlar xohlasanglar kiritinglar. Hozir qo'shilik tugmasini bir marta bossak, bu joyda xaritni tasdiqlang deyapti. Vput, ya'ni 500 ming so'm. Ya'ni bir marta misol uchun 100 ming so'm depozit kiritasiz. Agar u sizga kamlik qiladigan bo'lsa, yana 200 ming so'm depozit qilib, VIP uchun olishingiz mumkin. Hamda ikkalasi bo'lib jami 300 ming so'm depozit kiritgan bo'lsangiz, keyin VIP 3 ga yangilash uchun yana 500 ming so'm depozit qilsangiz bo'ldi, xuddi shu tarzda. Demak, bugungi videomiz shundan iborat edi. Hammaga omad. Bu saytni ssilkasi video kommentariyasi hamda opisaniyada bo'ladi. Bemalol kirishingiz mumkin. Sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va sizlar TerraWide TV YouTube kanalida. Hammaga omad.